Assalomu alaykum do'stlar. Negativ dasturining navbatdagi 7-soni sizlar bilan. Bugun sizga 2019-yilda O'zbekistondagi yuzlab oilalarning iqtisodini larzaga keltirgan voqea xususida gapiramiz. Mana shu voqea sabab mingdan ortiq oila iqtisodiy tanglikka yuz tutdi, qarzga botishdi va eng yomoni, davlatga, prezidentga bo'lgan ishonchlari so'ndi. Ushbu voqea Shavkat Mirziyoyev prezidentlik qilgan 3 yillikda Human Affairs'ning nomi bilan tarixga kirsa ajab emas. Demak, bugungi dasturimizda Human xususiy bandlik agentligi va uning aldov to'riga tushgan yuzlab vatandoshlarimizning dardu alamlari xususida so'z boradi. Shuningdek, Human xususiy bandlik agentligining ortida aslida kim turganini bilishga urinib ko'ramiz. Human xususiy bandlik agentligi o'z faoliyatini boshlab 2019-yilning boshida vatandoshlarni chet elga ishga jo'natish haqida e'lon qilganida respublikaning barcha viloyatlaridagi ish qidirib yurganlar bu agentlikning va'dalariga 100% ishonishgandi. Chunki Human bandlik agentligi respublika bandlik va mehnat munosabatlari vazirligining litsenziyasiga ega edi. Mana shu faktning o'ziyoq aholi o'rtasida agentlikka nisbatan mutlaq ishonch uyg'otganidi. Buning ustiga, Human xususiy bandlik agentligi respublika ichidagi nashrlarda yaxshigina reklama kampaniyasini olib bordi. Anchagina obro'li Kun.uz, Daryo.uz saytlari, UzReport TV telekanali Human agentligi haqida lavhalar berdi. Agentlik rahbari Shohnur Fayzullayev Amerika ovoz radiosida ham chiqish qildi. Ko'pchilik Human xususiy bandlik agentligiga tegishli deb aytadigan Human.uz sayt ham aholi o'rtasida agentlikning imijini ko'tarishda ancha faol bo'ldi. O'zbekistonda ishsizlar ko'p. Ularni deyarli barchasi chet elga ketib ishlashni xohlaydi. Kimdir darhol uyini sotdi, kimdir oilaga rizq keltirib turgan mol qo'yini, kimdir avtomobilini, kimlardir esa qarz ko'tardi. Afsuski, bugun Human xususiy bandlik agentligi O'zbekistondagi mingdan ortiq oilaning tinchligini, rizqini o'g'irlagan tashkilot sifatida el og'ziga tushdi. Hozirda Human xususiy bandlik agentligi ustidan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Uning rahbari Shohnur Fayzullayev tergov harakatlari doirasida hibsga olingani aytilmoqda. Ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti katta tergovchisi mayor Farhod Ergashev Kun.uz nashriga intervyu berarkan, Human bandlik agentligi rahbarlarini firibgarlar deb atadi. Katta tergovchining so'zlariga ko'ra, 2019-yil 18-sentyabrda bandlik agentligi rahbarlariga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165, ya'ni tovlamachilik moddasining 4-qismi A bandi bilan jinoiy ish qo'zg'atilgan. Tergovda aniqlanishicha, Human agentligi chet elda ishlashni istagan 1147 nafar vatandoshlarni umumiy hisobda 20 milliard so'mdan ortiq pul mablag'larini olib qo'ygan. Tergovchi Farhod Ergashevni Kun.uz saytiga aytishicha, Human rahbari hisob raqamiga bank orqali kelib tushgan pullarni naqdlashtirgan va poytaxtdan 4 xonadon, 1 hovli, 3 dona avtomobilni boshqa fuqarolar nomiga rasmiylashtirib sotib olgan. Aytganlarimiz tergovchining rasmiy intervyusidan olingan ma'lumotlar edi. Endi esa Human xususiy bandlik agentligining aferasidan jabrlanganlar qiyofasiga yuz tutamiz. Aytib o'tilgandek, aldanganlar soni 1000 nafardan ortiq. Ular matbuotdagi reklamalarga ishongandilar. Ular davlat tomonidan berilgan litsenziya bilan ishlayotgan tashkilot bizni aldey olmaydi deya tushunishgandi. Tergov harakatlari davom etayotgan shu kunlarda agentlikka pul berib aldangan vatandoshlar bergan pulimizni qachon qaytarib berisharkin degan savolni ko'tarib, mas'ul idoralar ostonasida sarg'ayishmoqda. Achinarlisi shundaki, birorta obro'li tashkilotni birorta mas'ul xodimi chiqib aldanganlarni xavotirli gumonlariga quloq solmayapti. Ularga vaziyatni to'liq tushuntirib bermayapti. Aksincha, bugun shu masala bo'yicha turli mas'ul idoralar oldiga yig'ilgan vatandoshlar ichki ishlar organlari tomonidan ta'qib qilinyapti, qo'rqitilyapti. Jabrlangan yigitlar barchasi bir bo'lib yollagan advokatlar esa ish bilan tanishib, tergovchi bilan suhbatlashgach, ishni tashlab qochib ketishmoqda.
Yig'ilganlarni video tasvirga olayotganlarni esa ichki ishlar idoralariga olib borib bosim o'tkazishmoqda. Siz ko'rayotgan videoda YouTube kanalida 177 ming obunachiga ega bo'lgan Xorazmli Shuhrat ismli videoblogger Human agentligiga aldangan fuqarolarni dardini tasvirga olyapti. Biroq blogger yozib olgan dardlar YouTube kanalida uzoq qolmadi. Keyinchalik blogger Shuhrat Humandan jabrlanganlarga Telegram kanali orqali chiqib, ichki ishlar xodimlari unga bosim o'tkazgani sababli videoni YouTube kanalidan olib tashlaganini aytadi. O'zbekistonda mashhur bo'lgan Mening yurtim telekanali muxbirlariga dardini aytgan Human jabrlanuvchilari ana endi kattalar dardimizni eshitishadi deb o'ylagan edi. Biroq Mening yurtim telekanali bu ko'rsatuvni efirga qo'ya olmadi. Yana bir misol. Jabrlangan vatandoshlar 24-oktyabr kuni Toshkentda Oliy sud binosi oldida yig'ilishni rejalashtirilgandi. Lekin o'sha kuni ularning ko'pchiligi o'z uylaridan ichki ishlar idoralariga olib ketildi va poytaxtdagi yig'inga jo'natilmadi. Endi o'ylab ko'raylik. Nima uchun Human xususiy bandlik agentligi faoliyatidan jabrlangan vatandoshlar arzlariga hech kim quloq solmayapti? Bundan manfaatdor kim? Nima uchun bir vaqtlar tog'lamachi agentlikni targ'ibot qilgan saytlar, TV kanallar bugun jabrlanganlar dardini eshitishni istamayapti? Umuman, Human xususiy bandlik agentligi qilgan jinoyatning matbuotda keng yoritilmasligidan bugun kimdir manfaatdormi? O'sha kimdir kim? Toshkentdagi manbalarimiz bilan shu masala bo'yicha gaplashganimizda ular menga qiziq bir gapni aytishdi. Ularning aytishlaricha, Human xususiy bandlik agentligining dunyoga kelishida Sherzod Davlatovich Qutbiyevning xizmatlari katta. Sherzod Qutbiyev 2016 yildan 2018 yil avgustiga qadar Toshkent shahar Mirzo Ulug'bek tumani hokimi lavozimida ishlagan. Ayni o'sha davrda mingdan ortiq vatandoshni qaqshatgan Shohnur Fayzullayev Sherzod Davlatovichning qo'l ostida ishlagan. 2018 yilning 30-avgustida hokim Sherzod Qutbiyev bandlik va mehnat munosabatlari vaziri etib tayinlanadi. O'sha yilning 30-noyabrida esa Qutbiyev bosh bo'lgan vazirlik Shohnur Fayzullayevning Human xususiy bandlik agentligiga vatandoshlarni xorijga ishga joylashtirishga ruxsat beruvchi litsenziya beradi. Oradan bir yil o'tgach, ya'ni 2019 yilning 30-avgustida Sherzod Davlatovich O'zbekiston Respublikasi prezidentining davlat xizmati va hokimiyat vakillik organlari bilan hamkorlik qilish masalalari bo'yicha prezident maslahatchisi lavozimiga tayinlanadi. Tasdiqlanmagan uzun quloq gaplarga qaraganda Sherzod Davlatovich O'zbekiston prezidenti rafiqasi Ziroatxon Mirziyoyevaning uzoq qarindoshi. Mansab narvonidan odamni boshini aylantiradigan darajada tezlik bilan ko'tarilib ketgan Sherzod Davlatovich emasmikin? Bugun muammolar girdobida qolgan Human bandlik agentligi rahbari Shohnur Fayzullayevni suyangan tog'i. Shu o'rinda bir rivoyat yodimga tushdi. Bir xonadonga mehmon kelibdi. Kechki ovqat mahali barcha o'tirgan dasturxon ustiga bir sichqon bemalol chiqib kelibdi va kattagina pishloqni olib o'z iniga kirib ketibdi. Sichqonning bu qadar bezbetligi mehmonni taajjubga sopdi. Uy egasiga darhol ketmon keltirishni buyuribdi. Ketmon kelgach, mehmon uy egasini hay-hayiga qaramasdan sichqonning uyasini kavlashga tushibdi. Sichqonning uyasi to'liq kavlangach, uyaning ichidan bir xum tilla chiqibdi. Tillalar ustida esa sichqon bemalol uxlab yotgan ekan. Mana ko'rdingizmi? Sichqonga mana shu tillalar quvvat berayotganini degan ekan mezbon uy egasiga. Demoqchimanki, esxushini tanigan, o'qimishli Shohnur Fayzullayev Human xususiy bandlik agentligi rahbari sifatida boshqalarning haqqiga xiyonat qilishlik, o'g'irlik bu jinoyat ekanligini juda yaxshi anglagan. Shaxsan men Shohnurning hech narsa yo'q hisob raqamlariga oqib kelayotgan pullarni shartta olib o'zining shaxsiy manfaatlari yo'lida ishlatib yuboradigan darajada aqlsiz deb o'ylamayman. Shohnur Fayzullayev o'zi qilayotgan ishning tez orada mis chiqishini yaxshi bilgan albatta. Lekin shunday bo'lsa-da,
Shu yilning iyul oyida uylangan. Erta indin jabrlanuvchilar shikoyatdan so'ng qamalib ketishi aniq bo'lgani holda Shohnur Fayzullayev qanday qilib obro'li bir xonadonning qizini baxtsiz qilishga bel bog'ladi? Demak, uning ortida har qanday muammolarni bir zumda yechishga qodir bo'lgan yuqori mansabli boshqa bir shaxs borligi shubhasiz. Aynan o'sha shaxs Shohnurni jinoyat yo'liga qo'rqmasdan kirishga undagan. Oradan bir muddat o'tib, to'fon tinchigach, unga yana har doimgi sharoitni yaratib berishni va'da bergan bo'lishi mumkin. Yoki o'sha nufuzli amaldagi shaxs Shohnur Fayzullayevni qanday qilib boshqarish yoki bo'ysundirish yo'llarini biladi va Shohnurda uning amriga bo'ysunishdan boshqa imkon yo'q. Yana bir gap. Huquq xususiy bandlik agentligi faoliyatdan jabrlangan vatandoshlarning aytishlaricha, tergovchilar shu agentlik xodimi bo'lgan Sa'dulla Dehqonov ismli shaxsning faoliyatini nazardan chetda qoldirishmoqda. Aynan shu Sa'dulla Dehqonov degan yigit chet elga ishga ketishni istagan 197 kishining har biridan elchixonaga kirish uchun to'lov berish kerak degan vaj bilan qo'shimcha ravishda 730 ming so'mdan naqd pul olgan va tabiiyki, olingan pul uchun kvitansiya bermagan. Bugun Sa'dulla Dehqonov tergovchilar e'tiboridan tashqarida. Uni faqat guvoh sifatida chaqirishyapti xolos deyishadi aldangan vatandoshlar. Respublikani barcha hududlariga sochilib ketgan Human xususiy bandlik agentligiga pul berib kuyib qolgan vatandoshlar bugun ijtimoiy tarmoqlarda guruhlar ochib, bundan buyon qanday yo'l tutish haqida rejalar tuzishyapti. Ular bugun namoyishlarga chiqishini, o'z pullarini qandaydir radikal yo'llar bilan qaytarib olish choralarini ko'rishmayapti. Aksincha, ular pullarini bugun olishsa, ertaga Human bandlik agentligi rahbarining ham gunohidan kechib yuborishini o'ylashyapti. Dushanba 4 noyabr kuni O'zbekiston telekanalining Quddus Azam olib boradigan munosabat tokshousida xususiy bandlik agentliklari faoliyati muhokama etilishi ma'lum bo'ldi. Agentlikdan jabrlangan vatandoshlar ushbu tokshouga o'z vakillarini jo'natishmoqchi. Biz ham ularni bu harakati nima bilan tugashini kuzatib boramiz va negativ dasturini maxsus sonini ana shu tokshou ishtirokchilari bilan bo'lgan voqealarga qaratamiz. Hozircha xayr, omon bo'ling. Tez kunda yana ko'rishamiz.